بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الآن نبدأ في القسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة، أسئلة القبر. Endi sizlar bilan birgalikda Alloh taologa hamdan keyin shuni aytamizki, endi asosiy mavzuga ko'chamiz. Bu 3 asos, 3 asl deb nomlanadi. Bu kitobning qismi. Naam, al-asl al-awwal. Birinchi asl shundan iboratki, Man Rabbuk. Bu shu savolga javob beriladi. Sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Naam, idha sa'alak sa'il qal man rabbuk ish taqul? Sizdan so'rasa bir inson, sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Taqul Rabbi Alloh. Aytasizki, Robbim meni Allohdir. Allazi rabbani, ay khalaqani va razaqani. Meni tarbiyat qilguvchi, meni yaratuvchim va menga rizq beruvchi Alloh deb javob berishingiz kerak. Naam, hadi tarbiya lima yaqum bihi al-badal. Chunki rububiyat ma'nosi, ya'ni tarbiya qilguvchi, ya'ni Alloh yaratib bizni shunday tarbiya qilib o'stirib rizq beruvchi zot deganini ma'no bildiradi. Va anzal al-kutub va arsal anbiya va rusul alayhi salatu vasallam. Hadi tarbiya lil-batin. Yana shunday ma'noni bildiradiki, Allohning tarbiyasi biz uchun ikki tomondan boradi. Birinchisi ruhiy tarbiya, ikkinchisi jismoniy tarbiya. Jismoniy tarbiyasi bizni yaratib qo'ydi, rizq berdi. Bu birinchi tarbiya. Ikkinchi tarbiyasi ruhiy tarafdan tarbiya qiladi. Bu payg'ambarlarni jo'natadi, kitoblarni nozil qiladi. Wa huwa allazi khalaq kullal khalq va razaqal khalq. La khaliqa illalloh. Alloh taolo mana shu borliq koinot hammasini yaratuvchisi Alloh. Allohdan boshqa hech bir yaratuvchi yo'q. Na'am. Wa idha qila lak bima arafta Alloh. Agar yana bir mal adilla ala wujudillah. Agar shunday savol berilsa-ki, siz qanday qilib o'z Robbingizni tanidingiz va Alloh taoloning bor ekanligiga nima dalillar bor desa, al-adilla ala wujudillah kathira jiddan. Javob shunday bo'ladiki, Alloh taoloning borligiga dalillar juda ko'pdir. Wa la yumkin an yakun hunak makhluq bila khaliq va kull wahid minna ya'lif annahu makhluq. Eng oddiy misollardan biri har bir yaratilgan narsa albatta uni yaratuvchisi bo'ladi. Shuning uchun demak, yaratuvchi Alloh. Fama al-wajib alayna idha kana Alloh subhanahu huwa allazi khalaqana va razaqana va arsala ilayna al-anbiya va rusul alayhi as-salatu was-salam va anzala alayna kutub. Madha nasna? Endi Alloh bizni yaratibdi. Alloh bizga rizq beribdi va o'z tarbiyasiga olibdi. Undan keyin biz Robbimizga nisbatan, yaratuvchimizga nisbatan nima qilishimiz kerak? Uni qanday haqlari bor bizning ustimizda? Shuni bilishimiz kerak. لابد أن نقوم بالشكر المنعم المتفضل بأن نعبد الله سبحانه وتعالى ولا نعبد أحد مع الله. شندي نعمتلرني أتا قيان الله تعالى وبز تربية قيان زيارت قيان الله تعالى شكر قلشمز لازم برده. شكرنا قندي إفادة قلمز ديند شيخ محترم شيخ عتيب لركي بو إبادتنا فقط الله نوزي قلشليك بلن الله نشكر أداء كم بلنس. فكل من صرف شيئا ولو يسير جدا لغير الله من العبادة فهو مشرك شرك أكبر. أير برار إنسان إبادة قندي بر كتشيك بر زرر سنة بسي الله تعالى دم باشقا قرادي كان بسا ديما شرك كي بولاد. نعم. إذن العبادة حق لله. ديما إبادة الله تعالى حق در. لا تصرف إلا لله سبحانه وتعالى. الله تعالى دم باشقا هيتش كنجة بو إبادتنا قلش جائز إمس. لو مرة واحدة في حياته سجد لغير الله، ركع لغير الله، دعا غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله، قال فهذا مشرك شرك أكبر. أجر إنسان وزن حياته ده فقط برمت بسيم سجد خوي جنبه الله خلاه باش خي دعاء خوي جنبه فقط الله بيرد يعني نفس لرد باش عن سورة خوي جنبه وعبارة قيس بر ترنة كتير سنة إبا hayot davomida faqat bir marta qilgan bo'lsa ham o'sha mushrikka aylanib ketadi, katta shirk qilgan bo'ladi va islom millatdan chiqib ketadi. Alloh asrasin. Mas'ala muhimma jiddan. Nahnu al-an nata'allam al-hukm 'ala al-fi'l, amma al-hukm 'ala al-ashkhas, fulan kafir, fulan mubtadi', fulan dhal, hadha laysa lana, hadha likibar al-ulama lil-mahakim al-shar'i. Nahnu nata'allam wa nu'allim an-nas wa nuhadhdhir an-nas. Bu yerda muhim bir mas'ala borki, hozir sizlar bilan birgalikda o'rganayotgan masalamiz bu amalni hukmida bo'lyapti. Ya'ni amal qiluvchini hukmi emas, balkim amal qanday, tavhidmi shirkmi shu haqida. Lekin kim qilayotgan bo'lsa
kafir bo'ldim bo'lmadim, bunga katta olimlar javob beradi. Bu bizning ishimiz emas. Qozilar javob beradi bunga. Kafir bo'ldim bo'lmadim, islom dinidan chiqib ketdimmi? Lekin bizning ishimiz hozir nimani o'rganishlik? Qaysi narsa shirk bo'ladi va shundan ehtiyot bo'lish uchun shu narsani o'rganishimiz kerak. Vallohu a'lam.